Assalomu alaykum do'stlar, og'aynilar. Charchamayapsizlarmi? Bugun mana ish kunimiz ham tugadi. Bugun faqat sal ertaroq ishimiz tugaganligi sababli bugun kun ish jarayonimizni ko'rsatmadim. Hali unaqa sement zapalar chiqmadi. Bugun sal ishdan erta qaytayotganligim sababli bugun bir o'rtamni ko'rgan bo'lyapman. Hozir yo'lga chiqib boryapmiz. Yetib olgandan keyin yana bir syomka qilamiz. O'sha o'rtamdan bir ko'rsataman, ko'rasizlar. Ularga atadiyu, haligi sizda ham o'rtog'ingiz bormi deydi-yu, shunaqa. Mana qayerga nima desangiz, hali qayerga ketdik desangiz, bo'ldi ketdik deydigan, qayerga yur desangiz, bo'ldi ketdik deydigan o'rtoqlaringiz bormi? Hozir o'shani o'rtog'imni ko'rsataman. Ko'zida ishtoni yo'q hozirlikda o'zi. Lekin qayerda o'qishni boramiz deydi. Ya bunga yo'q deymanku, endi boyni bolasiga o'xshaydi, bir ko'zida ishtoni yo'q o'zi lekin. Hozir chiqib yetib olaychi. Keyin gaplashamiz. Mana strikadan chiqib ketyapmiz. Hali Lolapa aytganda sizdachi degan joyi bitta. Shunaqa. Mana o'sha joyga yetib keldim. Mana o'sha men aytgan bolasi bo'ladi. O'sha o'rtog'im shu bo'ladi. Boyaga aytgandek, ko'tida ishtoni yo'q, lekin qaqa ketishdan ketaveradi, farqi yo'q. Mayli-da. Mana bir bolalar g'irillab yotdi, g'ir. Shunaqa. Endi ozgina g'iybat qilamiz, hangimaqib ketaman.